Luqmoni hakim bir kuni o'g'liga nasihat qilib, "O'g'lim, hayotingda o'zing rozi bo'lgan yoki yoqtirmagan neki ish boshinga tushmasin. Bu ishda albatta men uchun yaxshilik bor deb bilgin," dedi. O'g'li hayrat bilan, "Otajon, siz aytgan holatni o'z ko'zim bilan ko'rsam, keyingina iymonim komil bo'ladi," dedi o'g'il. Shunda ota, "O'g'lim, Alloh taolo payg'ambarlarni bejiz yubormagan. Men bilan yursang, bunga o'zing ham guvoh bo'lasan," dedi ota. O'g'li esa, "Xo'p, otajon," deya otasi bilan safarga chiqishga rozi bo'ldi. Safarda zarur bo'ladigan narsalarni ikki eshakka ortib, ota-bola yo'lga tushdilar. Bir necha kun yo'l yurganlardan keyin bir sahroga kelishdi. Sahroda Alloh istagancha yurishdi. Suv va ozuqa tugab, mashaqqatlari ortib borardi. Sahroning jazirama issig'i o'z kuchini ko'rsatar, chanqoq va ochlik ularning tinka madorini quritgan edi. Ulovlar holdan toyganidan oldilariga solib arang haydab borishardi. Ko'zlangan manzilga yetay deb qolishgan edi. Luqmoni hakim diqqat bilan qarasalar, uzoqdan nimaningdir qorasi hamda tutun ko'rindi. "Ha, dovdaraxt, tutun, odamlar, qishloq bor ekan, mashaqqatdan qutulamiz," deb ich-ichidan suyundi. Shu payt o'g'li bir suyakni bosib oldi. Og'riqning zo'ridan behush yiqildi. Ota bechora kelib o'g'lini bag'riga bosdi. Xanjardek qadalib turgan suyakni tishlari bilan zo'rg'a sug'urib oldi. Luqmoni hakim bolaning ahvoli juda ayanchli ekanidan bolasining boshlarini silab yum-yum yig'lar edi. "Yig'layapsizmi, ota? Bu ko'rgilik men uchun yaxshilikmikan? Suv ham, ovqat ham tugadi. Qayerlarda qolib ketdik axir? Meni tashlab ketsangiz, bir umr vijdon azobida qolasiz. Men bilan qolsangiz, ikkimiz ham bu kimsasiz sahroda nobud bo'lamiz," dedi o'g'il. O'g'lining so'zlaridan bergan nasihatiga shubhalanish yaqqol sezilib turardi. Luqmoni hakim otalarcha mehribonlik va muloyimlik bilan, "O'g'lim, otangman axir. Azoblaringga chidolmay yig'layapman, bolam. Manzilga yetolmay bunday yotishing balki biror yaxshilik belgisidir. Bu qiyinchilik sendan burib yuborilgan dahshatli ofat oldida arzimasdir balki," deb Luqmoni hakim o'g'lini yupatardi. Yuragi tilka pora bo'lgan ota boyagi tarafga e'tibor qilsa, na tutun bor, na dovdaraxt. Hayron bo'lib bo'y cho'zgan edi. O'sha tomondan chiroyli otda bir kishi shu tomonga kelayotganini ko'rdi. Oppoq kiyimli va oppoq salla kiygan juda xushsurat kishi otini yeldek uchirib ularga yaqinlashdi. Chavandoz diqqat bilan kuzatib turgan Luqmoni hakimga yaqin qolganda yuzini berkitib oldi va, "Sen Luqmonmisan?" dedi. "Ha," deb javob berdi Luqmoni hakim. "Seni Luqmoni hakim ham deyishadi, to'g'rimi?" deb takror savol berdi otliq. "Ha, shunday," deb javob berdi Luqmoni hakim. "O'g'ling senga nima degan edi?" deb so'radi otliq yana. Luqmoni hakim, "Alloh xayringizni bersin, birodar. Kimsiz? Ovozingizni eshityapman u, yuzingizni ko'ra olmayapman," dedi Luqmoni hakim. Otliq javob qilib, "Men Jabroilman. Robbim menga mana shu shaharni va undagi kim bo'lsa, barini yer bilan yakson qilishni buyurdi. Shu shaharni qasd qilib ketayotganingizdan xabar topib, Robbimdan sizlarni to'xtatib turishini so'radim. O'g'lingizning oyog'iga suyakning kirishi shundan. Shaharga kirganingizda ikkalangiz ham nobakorlar bilan halok bo'lardingiz," dedi Jabroil alayhissalom. Keyin otidan tushib, bolaning oyog'ini silagan edi. Jarohat bitib, yigit o'rnidan turdi. Idish va xurjun ham silashi bilan suv va ozuqaga to'ldi. Ulovlari ham yotgan joydan irg'ib turib ketishdi. Uzoq va mashaqqatli, shu bilan birga ibratga to'la bu muborak safardan keyin bir zumda uylarida paydo bo'lishdi. Ha do'stlar, Allohning hikmati ulug'. Bu dunyoda hech narsa bejizga bo'lmaydi. Alloh taolo bizga hamisha yaxshilikni ravo ko'radi.